Bu barchaning diqqat markazida bo'lishga haqli Nasaf o'tgan turdagi mag'lubiyatdan keyin qanday reaksiya beradi? Olimpik o'zi yosh jamoa yanada yosh tarkib bilan bugun liga favoritlaridan biriga qanday qarshilik ko'rsatib beradi? To'g'ri, Olimpik safida juda ko'plab futbolchilar bu mavsumda bir qator uchrashuvlarda maydonga tushdi. Temur Mamasidikov, Odilbek Abdulmajidov, Farrux Muxtorov kabi tajribali o'yinchilar qolgan. Lekin baribir yetakchilarning o'rni mana shunday uchrashuvlarda tabiiyki seziladi. Bugun 24 doirasidan o'rin olgan 3ta uchrashuv bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Birinchi bahs oldinroq boshlanyapti, ya'ni bizning uchrashuv Olimpik Nasaf, shuningdek Navbahor Turon hamda Paxtakor OKMK raqobatlari ham 19:00 ga belgilangan. Qadrli do'stlar, shu bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerakki, Osiyo o'yinlaridan ham muhim reportajlar bo'ladigan bo'lsa, aynan Sport telekanali orqali namoyish etiladi. Xususan, boks bo'yicha bugun terma jamoamiz vakillari Hasanboy Do'smatov, shuningdek Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayevning ishtirokchilari bo'ladi. Endi to'g'ri kelib qolsa, albatta tomosha qilishingiz mumkin deya eslatyapman. Bugungi uchrashuv, demak, tarkibini ko'rishimiz mumkin. Olimpik tabiiy ravishda rotatsiyalarga qo'l urgan. Bosh murabbiy sifatida Server Jeparov jamoasini maydonga olib tushyapti. Bu esa Nasaf. Nasafda ham o'ziga xos, o'ziga yarasha yo'qotishlar bor. Himoya markazida Umar Ishmurodov o'tgan uchrashuvdan keyin Ro'zqulberdiyev aytib o'tgandi, sodda qaysidir ma'noda sabab bor edi. Osiyo Chempionlar Ligasida g'alaba qo'lga kiritildi. Mehmondan, safardan qaytib keldi. Qarshiliklar, charchoq alomatlari o'sha uchrashuvda sezildi. Yakunda to'p o'tkazib yuborgandan ham bilishimiz mumkin, ammo bugun hech qanday bahona, hech qanday sabab. Mezbon Olimpik jamoasi darvozani Shukron Yo'ldoshev qo'riqlayapti. Birinchi raqamda hozir yaxshi vaziyat, tezkor gol. Tezkor gol urishga muvaffaq bo'lyapti Nasaf vakillari. Azizbek Omonov jarima maydoni ichida juda katta bo'shliqqa ega bo'ldi va birinchi daqiqadayoq Nasafni hisobda oldinga olib chiqmoqda. Asosiy tarkibda maydonga tushgandi, lekin u qadar ko'p vaziyat bo'lmagandi. Hozir o'zining birinchi uchrashuvini, debyut o'yinini o'tkazayotgan Aleksandr Zevadinovga borishadi. Oybek Bozorov texnikasini ishga solyapti. Yorib kirdi markazga Bozorov, zarba va darvoza bon, to'pni qaytaryapti Shukron Yo'ldoshev. 5-chi bahs bugun uning uchun. Bugun debyut qilayotgan yagona futbolchi bu Aleksandr Zevadinov. Qolgan o'yinchilarda hech bo'lmasam 2 yoki 3 o'yin bor. Takroran ko'rdik vaziyat. Hozir esa Olimpik vakillari Temur Mamsidiqov jarima maydoniga yaqinlashyapti. Markazga yurdi, zarba esa muvaffaqiyatsiz. Yetarlicha kuch bera olmadi Mamsidiqov. Orta qoldi Nasaf uchun. Nasrullayev oldingi chiziqqa uzatma, Lima Cruz yaxshi harakat qildi. Javohir Siddiqovdan ajoyib uzatma, Azizbek Omonov, Lima Cruz, super qarshi hujum, super kombinatsiya va ajoyib gol. Mateus Lima Cruz ijrosida ikkinchi to'p kiritilmoqda Olimpik darvozasiga. Taktikasini Olimpik boshlaganda Nasaf javob beryapti. Barcha o'z ishini bajardi. Sherzod Nasrullayev vaqtni cho'zib o'tirmasdan to'pni oldinga tepib yubordi. Keyin Lima Cruzning o'zi havodagi kurashda yutib chiqdi. Mana takrorini ko'raylik. Lima Cruz bu yo'lga Siddiqov aql bilan o'ynadi. Aqlni ijroga ham ko'chira oldi Azbek Omonov. Bitta gol, bitta assist unda hozircha. Va bosh hakam Rahimbek Karimov uchrashuvning birinchi bo'limini yakunlab bermoqda. Vaziyatlar bor, qiziqarli o'yin. Ammo ko'prog'ini ham kutishimiz mumkin va ikkinchi bo'limda buni bizga jamoalar taqdim etishadi degan umiddamiz. Hozircha tanaffus.
İkinci taymni demak o'zgarish bilan boshlaydi. Birinchi bo'limda o'ng qanotda harakat qilgan Sardorbek Mahmudov zaxiraga olinyapti. Uning o'rniga esa 88-chi raqam ostida demak Faxriddin Muhammadov bahsga qo'shilyapti. Muham bu kadar tajribali emasligini aytib o'tishimiz kerak. Olimpik safda ko'ramiz, balkim bugun yorqin o'yin namoyish etib berar. Faxriddin Muhammadov olib qo'ydi, olib qo'yishga, ammo yetkazib bera olmadi sheriklariga. Duoxit Ne'matovdan xato foydalanib ketishi mumkin olimpik vakillari Temur Mamasiddiqov 5-chi golini uryapti mavsumdagi va hozir hisobni qisqartirmoqda. Ha, Nasafning xatosi o'ziga gol olib keldi. Markazda to'p Duoxit Ne'matov uzatmasi aynan olimpik vakillariga sovg'a bo'ldi. Temur Mamasiddiqov. Mana takroran ko'rishimiz mumkin. Endi darvozabonning xatosidan boshlab ko'rmadik, ammo eng muhim epizodlar namoyish etib berildi bizga. Zaxiradan bahsga qo'shilgan Faxriddin Muhammadov. Zevadinov o'ng qanotga uzatmani amalga oshirib bermoqda. Abdumajidov Abduxoliqov bilan kombinatsiya chiroyli chiqdi. Odilbek o'z oldinga qarab yuryapti chap qanotda. Mamasiddiqov ajoyib zarba, ammo darvozabondan save. Har ikkisi yaxshi o'ynadi. Temur Mamasiddiqov texnikasiga tayanib mana bu zarbani yo'llagandi Abduxoliqov. Bu qadar raqibga hujumlar tashkil etish imkoniyatini yaratib bermoqda. Birinchi bo'limda vaholanki sezilarli ustunlik qayd etayotgandi ajdarlar. Yaxshi uzatma Zafar Murod ijrosida Azbek Omonov jarima maydoni ichiga kirib bordi, yiqildi va hakam penalti belgilamoqda. Birinchi bo'limda ham Azbek Omonov jarima maydoni ichida yiqilganda, lekin hakam o'sha 11 metrlik nuqtaga ishora qilmagandi, ammo hozir bu vaziyat penaltiga yetarli deya baholanmoqda. Bizda takror bor ko'rib olishimiz mumkin. Kontakt yo'q emas. Burada bosh hakam endi esa tepishga ruxsat bermoqda Marko Stanoyevich. Marko Stanoyevich 3-1. 3-1. Nasaf foydasiga 3-1. Alinda 1-3. İkinci bo'lim yakunida o'zi Nasaf bu golga tasodifan yetib kelgani yo'q. 80-chi daqiqalar atrofida Olimpik ketma-ket hujumlar tashkil etdi, vaziyatlar yaratishga kirishib ketdi, so'ng uyg'ondi Nasaf. Omadni himoyada emas, hujumda izlashga qaror qildi. Yodingizda bo'lsa, Jigovrining zarbasi yuqoridan zarba berishga ham ulgurgandi. Ancha vaqt sarflashdi standartni hozir reja. Barcha hakamning ruxsatini kutmoqda. Kim chiqib ketishi? Demak, kutilgan bu yerda boshqa bir futbolchi zaxiraga olingandi. Zarba esa super tarzda yo'llandi. Ikkinchi urinish Muxtorov. Farrux Muxtorov hozir qanday urinishni amalga oshirgandi? Barcha hayron. Hali takrorni ko'rib chiqish kerak bu vaziyatni. Ammo Nasaf to'xtamoqchi emas. Qarshi hujumga otlandi Azbek Omonov. Maydonda yotib tunga yordam kerak. Biz uchun esa ayni muddao takrorni ko'rib olamiz. Yo'q, chiziqni kesib o'tmagan. Mana bu taassurotda aniq ko'rib olishimiz mumkin. Endi baribir bu yerda bo'ldi. Uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Nasaf vakillari
g'alabali yo'lga qaytishmoqda va biz tezroq xayrlashishimiz kerak, chunki oldinda Paxtakor hamda OKM o'rtasidagi turning markaziy raqobati kutmoqda. Qadrli do'stlar, uchrashuvni siz bilan birgalikda sharhlovchingiz